Qalbingizga jon siqqanda ko'z oldingizdagi mushkulot, azob-uqubatlarning hammasi kichikgina bir narsaga aylanib qoldi. Nima uchun madaniyat saviyasi bir qadar yuqori, ko'rgan, bilgani ko'p kishilarning hayotida boshqa qiqchiligi bir qadar oz, fannovlar bir qadar oz bo'ladi. Aksincha madaniyat saviyasi nihoyat tuvan, ko'rgan, bilganim oz, shundaq kishilarning hayotidagi boshqa qiqchiligi, ovarchiliklar, mushkulotlar ko'p bo'lib ketadi. Chunki madaniyat saviyasi bir qadar yuqori kishilarning nazar doirasi kengir bo'ldi. Yiroqni ko'radi. Go'juda deb qo'ymizmi buni? Bularning o'ylaydig'ini, qiziqdig'ini dunyodagi cho'ng-cho'ng ishlar, cho'ng-cho'ng masalalar bularning hal qilmoqchi bo'lganimi bir qadar cho'ng'aroq ishlar. Shuning uchun ko'z oldidagi bir kichkina ushaqchak ishlar bak nima qilib ketmaydi, e'tibor berib ketmaydi, bak og'irib ketmaydi undaq ishlarga. Bu o'tib ketadi-ku, bu bunday ishlarga bo'lib turdi-ku deydi. Navbata sizmi kunda shundaq ushaq ishlarga biyaram bo'lib, ichingiz sildab, arram bo'lib shundaq odam bo'lib qolgan bo'lsangiz, sizga men astronomiya ilmini tadqiq qilishni tavsiya qilmayman. Ya'ni samon yo'li qanchalik cho'ng, bu yerdagi quyosh sistemasi buning ichidagi qanchalik cho'ng, bu planetlar qanday aylanyotidi, bular aylanib turib nima uchun bir-birisiga so'qilib ketmay nihoyat qonuniyatga oldi aylandi. Bu yer shar quyosh sistemasi qanchalik kichik narsa, quyosh sistemasi samo yo'li qaraganda qanchalik kichik, samo yo'ldan keng olam qanchalik yo'g'on, u monda narsadan tadqiq qilinglar. O'ttir sharq urushadir qanday o'tidi, yangi energiya manbalari qanday o'tidi, Elon Musk bilan Marsga chiqib qolsa qanday bo'ladi, qachon bulash? Bu raketasi qancha yil boshlab o'ltiramiz. Hamda garchi bevosita men bilan nim munosabati, bu ishlarning nim foydasi degan bilan shundaq ishlarga nazar doiramizni shundaq ishlarni his qilgan vaqtning o'zida tabiiyla atrofingizga ishlar kichiklab ketadi-ku. Bu ishlarga bak nazar doirangizga kelib ketmaydigan, sizning bir avvar qilib boshqa ishlar qilolmaydigan holat shakllanib qoladi. Shuning uchun sizlar ahmoq ishlarni bak g'am qilib ketmang. Ancha-muncha kitob ko'rib qo'yaylik. Do'yin ko'rgan vaqtning o'zida bundek bir ahamiyatli, yaxshi narsalarni ko'proq ko'raylik, axlat uchurlarni oz qabul qilaylik. Yoqtirgan do'stlar birdan yaxshi yurganlarni bilib qo'yinglar. Rahmat.